بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بugünkü navbatdagi Fiqhul Akbar kitobidan Aliyul Qoriy rahimahullohning sharhlari to'g'risidagi darsimizni mavzusi Alloh subhanahu va taoloning o'zi isbot qilgan sifatlari, to'g'rirog'i mutashobih bo'lgan sifatlar to'g'risida gaplashamiz. Imom A'zam Abu Hanifa radhiyallohu anhu aytibdilar: "Va lahu ay subhanahu ta'ala" Yani lillahi subhanahu wa ta'ala yadun wa wajhun wa nafsun. Allah subhanahu wa ta'ala da yad, lugat manasında kul, wajh, lugat manasında yüz, nafs, lugat manasında nafs. Nafis manası hem var, nafas manası hem var, lugat manasında. Bular Allah subhanahu wa ta'ala özü isbat kılgenidik, Allah'ın sıfatları hisoblanadi. Allohning zotiga loyiq bo'lgan sifatlar deb e'tiqod qilamiz biz. Abu Hanifa aytibdilar: "Fama zakarallohu fil Qur'oni min zikril vajhi." Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yoki hadisi shariflarda vajh deb zikr qildimi? Bularning barchasi Alloh subhanahu va taoloning sifatlari. Yad qo'l deb Qur'onda zikr qildimi? Nafs deb Qur'onda, hadisda, sahih rivoyatlarda zikr qildimi? Bularning barchasi Alloh subhanahu va taoloning sifati hisoblanadi. Bila kayf, kayfiyatsiz. Kayfiyat bermaymiz. Demak, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo vajhni o'ziga isbot qilgan. Vajh lug'atda yuz deyapmiz, lekin istilohda lug'at istilohini kayfiyat ma'nosida Allohga nisbat bermaymiz. Vajhni isbot qilamiz. Allohning vajh degan sifati bor. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytayaptiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Kullu shay'in halikun illa vajha." Har narsa halok bo'lur, illa Allohning vajhi qolur. Oyat karima bu. Bu oyat Qasos surasida kelgan. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki: فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ Bakara suresinde Kayakka yüzlensenler hem Allah'ın vajhını tapasılar. Vajh kiriyepti Kur'an'da. Rahman suresinde Allah Ta'ala وَيَبَقَى وَجْهُ رَبِّكِ Rabbinizin vajhı baki kalacaktır. Ayet kerimede اِلَّا بَتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْاَعْلَى Fakat ve fakat oliy bo'lgan Robbisining vajhini talab qilib, ibtigo ya'ni talab, shu roziligini talab qilish ma'nosida keldi. Demak, bular barchasi vajhga tegishli oyatlardan ba'zi misollar. Vajh Allohga nisbatan Qur'onda sobitmi? Biz sobit qilamiz. Ma'nosini ma'lum ma'nosi, kayfiyatini noma'lum deymiz. Tushunarlimi? Yat kalimasi Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadi: "Yadullohi fawqa aydihim" Fath surasida Allohning yadi boshqalarning yadi ustidadir. Ya'ni qo'l lug'atda qo'l ma'nosi bor. Biz qo'lni Qur'on sobit qilganidek Allohning sifati deb sobit qilamiz, kayfiyatiga kirishmaymiz. Kayfiyati aniq bir kayfiyat bermaymiz. Oyati karimada Alloh taolo ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday shaytonni Alloh taolo odam alayhissalomga sajdaga buyurganda sajda qilmadi. Shunda Alloh taolo aytdiki: "Seni men ikki qo'lim bilan yaratgan ga sajda qilishdan nima man qildi? Nimaga sajda qilmading?" dedi. O'sha oyatda ham lima khalaqtu bi yaday deyapti Alloh taolo, ikki qo'lim deyapti. Qo'lni isbot qilyapti Qur'on. Allohning sifati, Alloh o'ziga izofa qilyapti, buni biz isbot qilamiz. Yana
Fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli şey. Yasin surat. Shunday pok zotki Parvardigorimiz malakut barcha borliqlarning barcha narsasi uning qo'lidadir degan oyat. Yana shun singari nafs Qur'oni Karimda nafs keldi. Hadis shariflarda ham Alloh taolo nafsni o'ziga izofa qilishligini isbot qildi. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo da aytadi, Qur'oni Karimda aytadiki: "Ta'lamu ma fi nafsi va la a'lamu fa ma fi nafsik." Iso alayhi salatu vasallamning tilidan. Iso alayhi salam duo qilganda aytdilarki, "Mening nafsimdagi narsani bilasan, sening nafsingdagi narsani men bilmayman," dedilar. Qur'on buni sobit qildi. Payg'ambarining tili bilan bizga buni xabarini berdi. Demak, nafs masalasini ham Allohning sifatlaridan bir sifat deymiz. Lekin shu yerda Alil Qora aytadilarki, nafs sifatini mutlaq ma'nosini Allohga berishlikda nafasdan ma'no oladigan bo'lsak, nafas insonning tushunchasida o'zi harakat qiluvchi, taharruk qiluvchi, ya'ni nafs nafas olib, nafas beradigan jonga tegishli. Alloh taolo nafasga muhtoj emas o'zi. Lekin nafsni Alloh subhanahu va taologa nafis ma'nosida izofa qilsak, bunda mutlaq ma'noni bersak bo'laveradi. Ya'ni har narsaning nafis bo'lgan zot, har narsadan aziz bo'lgan, quvvatli bo'lgan zot degan ma'noda deyaptilar. Xuddi shunsingari Alloh subhanahu va taologa ko'z sifati bor, ayn. Walitusna'a ala ayni. Alloh taolo, ya'ni Toha surasida ko'zimga deyapti. Ko'z o'zini ayni o'ziga nisbat beryapti. Demak, buni ham isbot qilamiz. Ba'zi o'rinlarda ko'zni Alloh subhanahu va taolo ko'plik siyg'ada ham zikr qilgan. Wasbir li hukmi robbika fa innaka bi ayunina. Payg'ambar alayhissalomga Robbingning hukmiga sabr qil, sen bizning ko'z o'ngimizdasan, ko'zlarimizning o'ngidasan ma'nosida. Bi ayunina aynmas, ayun keldi. Demak, ko'zni jam siyg'asida Alloh taolo o'ziga izofa qildi. Boshqa bir oyatda tajri bi ayunina, ko'z o'ngimizda joriy bo'ladi degan ma'noda. Yana shunga o'xshagan boshqa oyatlar bor. Wa ma qadarullaha haqqo qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminih. Barcha samovatlar, ya'ni yerlar barchasi Alloh subhanahu va taoloning qabzasida. Qabza kaft, ya'ni ma'nosi. Lug'atda ma'nosi shu. Alloh taolo buni o'ziga nisbat beryapti. Qabdatuhu isbot qilamiz. Biyaminihi deyapti. Alloh taoloning o'ng tarafi, o'ng qo'li degan ma'noda. Bularni nima qilamiz? Isbot qilamiz. Yana bir boshqa oyatda Alloh taolo Ar-Rahman alal arshistawa dedi. Rahman arshga istavo qildi dedi. Buni nima qilamiz? Isbot qilamiz. Arshga istavo qildi deymiz. Lekin bila kayf. Mana shu joyiga e'tibor qaratish kerak. Fahuwa ay jami'u ma zukira lahu. Alloh subhanahu va taolo o'ziga nisbat bergan mana shu sifatlarning barchasi lil haqqi subhanahu, Alloh subhanahu va taolo uchun sifatun sifatlardir, ay mutashabihat, mutashabih sifatlardir. Ya'ni biz uni qat'i mana shu ma'noda deb ifoda qila olmaymiz. Mutashabih. Ya'ni bu nima bo'ladi? Iymon keltiramiz bularga. Alloh taolo o'zi isbot qilyaptimi? Iymon keltiramiz. Uni kayfiyati mutashabih, bizning zehnimizda tasavvur qilinmaydigan ma'nolar. Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning mana shu jumlalarini hashaviylar qadimdan, tarixdan, bugungi kunning ba'zi salafiylari ham misol keltirib, mana ko'rdinglarmi, Abu Hanifa isbot qilyapti deb o'zlari ma'noni, tashkilni, tajsimni isbot qilganliklari masalasida Abu Hanifaga tuhmat otishadi. Abu Hanifa rahimahulloh bu masalada bila kayfni aytyaptilar. Kayfiyatsiz isbot qilamiz.
Bu salafning mutlaq barchasi e'tiqod qilgan masala. Alloh taolo o'zi haqidagi sifatlarni nimani zikr qilgan bo'lsa, kayfiyatsiz iymon keltiramiz. Xo'p, Ubay ibn Kab radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. Ubay ibn Kab aytadilarki, sizlarga nima istibon bo'lsa, istibon degani ochiq oydin, Qur'oni Karimda ma'nosi aniq bo'lsa, amal qilinglar deganlar. Ma'nosi mutashobih bo'lsa, iymon keltiringlar deganlar. Unga chuqur kirmaslikka aytganlar sahobai jalildan bu rivoyat. Nabiy sallallohu alayhi vasallamni o'zlaridan Hop, Imom Ahmadning musnadlarida sahih sanat bilan kelgan rivoyat bor. U zot sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Qur'on ba'zisi ba'zisini inkor qilmaydi. Qur'on oyatlarining ba'zisi boshqasini inkor qilmaydi. Qur'onning oyatlarini hammasini bir joyga jamlasangiz, umumiy ma'noda bir-birini tasdiqlaydi. Qur'on oyatlaridagi umumiy ma'noda bir-biriga zid kelayotgan tushuncha bizning zehnimizdagi tushunmovchilikdan yuzaga keladi. Tushunyapsizmi? Qur'onda agar bir narsa o'zaro bir-biriga zid ma'no kelib qolsa, u bizning ishkolimiz, Qur'onning ishkoli emas. Shuning uchun Nabiy alayhi salatu vasallam aytdilarki, Qur'onning ba'zisi ba'zilarini inkor qilmaydi. Tushunganinglarga amal qilinglar, tushunmaganinglarni olimiga, Qur'onning olimiga topshiringlar. Bu joyda bir necha ma'no bor. Bittasi mutashobihlarni o'zini olimiga qo'yib qo'yinglar degani, buni Allohni o'ziga topshiringlar degani. Qur'onning olimi kim? Alloh subhanahu va taolo. Iymon keltiramiz, Alloh biladi deymiz. Istavo masalasi bu ham xuddi shunaqa. Iymon keltiramiz, bilay kayf ay majhulul kayfiyat. Istavo alal arsh deymiz, Qur'onda bu sabit turibdi. Lekin o'sha arshni tepasida o'tiribdi degan kayfiyatni bermaymiz. Jihatni isbot qilmaymiz. Biz Hanafiy mazhabida ekanmizmi? Aqidada Imom Maturidiylar shuni aytayotgan ekanlarmi? Kayfiyatsiz isbot qilamiz. Bizni aqidamiz, e'tiqodimiz shu. Wala yuqalu aytilmaydi deyaptilar Abu Hanifa matnlari bu. Aytilmaydiki inna yadahu qudratuhu aw ni'matuhu. Aytilmaydi deganda arab tilida shunaqa qoida bor. Agar mubtado xabar hasr bilan kelsa, mubtado xabar hasr bilan kelsa, mutlaq zikrga ma'no beradi. Bu nima degani? Inna yadahu qudratuhu. Inna yadahu qudratuhu desa, Allohning yad kalimasi uning qudrati deb ta'vil qilmaymiz. Nima degani bu desa, yadni isbot qilmasdan qayerda yad kalimasi kelsa, hammasini ta'vil qilamiz degan gap xato degani. Tushundingizmi? Biz ahli sunnaning Maturidiy aqidasining tushunchasi qandaq ekan? Biz yadni isbot qilamiz. Alloh taolo zikr qilganidek, kama zakarohullohu fil Qur'an, Qur'onda nima zikr qilgan bo'lsa, او نبیمیز صلی الله علیه و سلم qayerda shu yat haqida hadislar aytgan bo'lsalar nima deymiz bularni? Allohning sifati deymiz. Kayfiyatida bila kayf, kayfiyatga kirishmaymiz deymiz. Shunga ishora qilib Abu Hanifa aytayaptilarki, wala yuqalu inna yadahu qudratuhu. Bu nima degani? Allohning qo'li degani, uning qudrati degani. Degan gap mutazilalar qadariylarni gapi. Qaysi ma'noda? Qo'l degan sifat umuman yo'q desa. Ya'ni o'sha hasrdan, jumla tuzilishidagi hasrdan ko'zlangan murod shu. Qo'l deganda qayerda qo'l kelsa qudrat tushunamiz desa, unda ibtoli sifat bo'ladi. Alloh o'zi isbot qilgan sifatni inkor qilgan bo'lib qolamiz. Biz nima derkanmiz? Allohning qo'li degan qayerda oyat kelsa aytamizki, Alloh o'zi sobit qilganidek sobit qilamiz. Agar umumiy tafsili ta'vilga ehtiyoj tug'ilib qolsa, Allohning yat sifatini inkor qilmagan o'rinda yatga sifat beraveramiz. Ta'vil ehtimoli bo'lsa. Bu xalafning gapi. Xalafdan jamoa, ya'ni salafdan keyin xalafning uchragan muammolari
natijasida bu masala kelib chiqqan. Tavfiz, tavil masalasi. Mana shu o'rinda aqida masalasida 3ta ijtihod yuzaga kelgan. Asosan 2ta ijtihod. Bittasi ahli hadis bo'lgan, Hanbali mazhabining ya'ni namoyandalar bo'lgan zotlar tavfiz masalasida qattiq turishgan. Keyinchalik Maturidiylar, Ash'ariylar tavfizni o'zida, ya'ni yat kalimasini o'zini mutlaqo o'zida qolib hamma joyda mana shuni yatni o'ziga isbotda qolib ketamiz deyishlik to'g'ri bo'lmaydi. Ba'zi o'rinlar bor. U o'rinlarda Allohning sifatiga loyiq bo'lgan o'rinlarga ta'vil ishlatsa bo'ladi deydi. Shu joyda ta'vil bilan tafsir. Ta'vil o'zi ma'nosi tafsir, lekin ulamolar buni farqlashgan. Tafsir, tafsir. Rivoyat yuzasidan kelgan ma'noga tafsir deyiladi. Ta'vil, ta'vil. Diroyat yuzasidan kelgan ma'noga ta'vil deyiladi. Bu nima farqi bor? Tafsir salafdan bo'lgan nima bo'lsa, tasdiqlasa tafsir bo'ladi u. Ta'vil keyinchalik xalaf qarshilarida Mu'tazila, Qadariylar, Jahmiylar, Xashaviylar har turli gaplarni gapirishganda ularning jumlalarini raddiyasi uchun ba'zan ta'vilga kirishgan. Buni diroyat deyiladi, ya'ni fiqhi o'sha vaziyatda ijtihod masalasida ahli qadarga, ahli e'tizolga qarshi raddiyalar uchun ta'vilga kirishilgan. Demak, biz nima derkanmiz? Allohning yadi degani, qo'li degani mutlaqo hammasi qudrati degani emas. Yoki mutlaqo hammasi ne'mati degani emas. Bunda nima bor? Li'anna fihi ay mana shu ta'vilda. Yad qo'l degan joy kelsa hammasida Allohning qudrati deymiz, boshqa ma'no emas. Bu Allohning qo'l degan sifati yo'q deb gapirilsa nima bo'ladi? Ibtalus sifa. Sifatni botil qilish yuzaga chiqadi. Alloh yad deb turibdi, ha? Lima xalaqtu bi yaday deyapti, ikki qo'lim bilan yaratdim deyapti. Qo'lning biz tushungan kayfiyatdagi ma'nosi emas. Alloh zikr qilganidek isbot qilamiz, kayfiyatiga kirishmaymiz. Bila kayf deymiz, qayerda kelsa. Lekin Mu'tazilalarga o'xshab, qayerda qo'l kelsa, qo'lning asl ma'nosi yo'q uni. Agar asl ma'nosiga qo'ysak, ta'addudul qodama bo'lgan botil narsa kelib chiqadi deydi ular. Qadim ta'addud keyinchalik qo'l paydo bo'ldi, joriha paydo bo'ldi degan tushuncha bo'lib qoladi. Aql buni ko'tarmaydi deb Mu'tazilalar adashib yo'lga adashgan. Vaholanki Allohning sifatlari, mana qo'l sifati, ko'z sifati deyapti, kelyapti. Bularning barchasi Allohning zoti emas, zotidan boshqa ham emas. Mana shu aqidada shunaqa gap bor. Allohning sifatlari ayni zoti emas va sifatlari ayni zotidan xoli ham emas. Shuning uchun ular nima? Ta'addudul qudamo. Qadimlik, qadimlik keyin paydo bo'lgan, oldin keyin bunisi paydo bo'lgan degan silsilaga tushib qolmaydi. Mana shu jumla bilan ularga javob bersak bo'ladi. Xuddi shun singari vajhuhu zatuhu. Vajh kalimasi keldi yuqorida. Allohning vajhi degani qayerda kelsa zoti degani deb tushunamiz yoki roziligi deb tushunamiz demaymiz. Mutlaq, ya'ni sifatni ibtol qilib, yo'qqa chiqarib, uni ta'viliga mutlaqo kirishib ketmaymiz. Aynuhu basaruhu, ayn degani ko'rishligidan kinoya demaymiz. Mutlaq kinoya tarzida. Tushunyapsizmi? Istiva'uhu alal arsh, istilo'uhu demaymiz. Ya'ni mutlaq ma'nosida. Arshga istavo qildi degani arshni egallab oldi demaymiz. Istavoni mutlaqo ma'nosini ibtol qilib, istiloni o'ziga qotib qolmaymiz. Fa huwa, ya'ni ibtol sifa, sifatlarni botil qilish. Mana shunaqa ta'vil qilib yad degani ne'mat degani yoki qudrat degani, basor ayin degani basor degani, istavo degani istilo degani degan mutlaq ta'vilga o'tib ketish. Ayni Alloh o'zi sobit qilgan sifatlarni inkor qilib, tamomiyla kinoyaga o'tib ketish kimni ishi?
qavlu ahlil qadari val i'tizal. Qadariylar va mutazilalarning ishi. Qadariylar umumiy ma'noda aytgan, mutazilalar xoslab aytgan shu gapni. Chunki ular yuqorida aytganimizdek, agar qo'lni isbot qilsak, unda u qo'l bitta sifat bo'lib qoladi. Keyin boshqa xuddi boshqa jismlarni ham isbot qilishimiz kerak. Bu keyinchalik paydo bo'lgan bo'lib qoladi degan va buni isbot ham qilishgan. Keyinchalik mana kalom Allohning sifati maxluq keyinchalik paydo bo'ldi. Boshqa sifatlar ham shunga o'xshaydi. Qilib nimaga tushgan? Ibtoli sifatga tushgan. Allohning sifatlarini botil qilishgan. Ahli sunnaning aqidasi nima? Biz ahli sunnamiz. Maturidiylar aynan shu gapni gapirishadi. Maturidiylar aytadiki, Abu Hanifaning matnlari aytibdilar. Walakin yadahu sifatuhu bila kayf. Lekin Allohning yadi, qo'li Allohning kayfiyatsiz bo'lgan sifati, ya'ni bizdan biz tomonidan unga kayfiyat berilmaydi. Ya'ni biz ojizmiz Allohning sifatlarining kayfiyatidan. Avvalgi suhbatlarda aytdik. Mujassimalar Allohning qo'li bor, ko'zi bor, ya'ni biz tushunayotgan lug'atdagi. Ko'z, qo'l bor, jism, joriha, osmonda turibdi, arshning ustida o'tiribdi degan jumlani tuzayotgan odamlar o'zi asli kimga ibodat qilayotganligi ma'lum emas. Allohga ibodat qilmayotganligi ma'lum degan. Avvalgi zotlarimiz. Nimaga? Chunki mujassimalar Imom Roziy aytgan ekanlar. Mujassimalar o'zlari tasavvur qilib olgan kayfiyatga ibodat qiladi. Kayfiyatning birortasi insonning aqli, insonning tasavvuridagi kayfiyatlar Allohni ifoda qilmaydi. Al-ajzu an idrok idrokun. Allohni idrok qilishlikdan ojiz qolishlik haqiqiy idrok hisoblanadi. Kayfiyat qo'l desa, istavo deganda arshi ustida o'tiribdi desa, Allohu fis-samo osmonda deganda shu osmonlarni ustida turibdi desa kayfiyat o'shi bu. Bu kayfiyatga Alloh subhanahu va taoloni ya'ni nisbat berish, mana shu kayfiyatda turibdi deb nisbat berish mutlaqo mujassimalikka odamni tortadi. Abu Hanifa aytayaptilarki, lekin yadahu sifatuhu. Allohning yadi degani Allohning sifati. Bila kayf. Mana buni alohida ta'kidlayaptilar. Bila kayf. Bu yerdagi lom alif jinsni nafi qilyapti. Kayfiyatning har qanday turi Allohga nisbat berilmaydi. Biz tushungan kayfiyatning kayfiyatining kayfiyatini mutlaqo Allohga nisbat berilmaydi. Va g'adabuhu va ridohi sifatani min sifatihi bila kayf. Allohning g'azabi, Allohning roziligi keladi. Alloh g'azab qiladi, Alloh rozi bo'ladi. Bular ham barchasi Allohga nisbatan beriladigan sifatlar. Bila kayf, kayfiyat bermaymiz. Fakhrul Islom Imom Bazdaviy Maturidiylarning eng katta mujtahid aqida borasida kuchli ismlaridan biri. Mana Maturidiylarni tanqid qilayotganlar, bugun ilmsizlarcha ularning matnlarini o'qib, o'zlari xohlagan ma'noni aytib olib, Maturidiylar xato qildi deyotganlar, insof qilinglar. Bazdaviy aytayaptilarki, Maturidiylar aytayapti ya'ni. Ey Maturidiylarga tosh otayotganlar, bu matnni o'qib tarjima qilib beringlar shogirdlaringizga. Isbatul yad wal wajh haqqun indana. Yad vajh kalimalarini Alloh subhanahu va taoloning sifati deb isbot qilish, isbot qilish bizning nazdimizda haq. Haq bu, chunki oyat turibdi, hadis turibdi. Ochiq sarohatan matn turibdi. Isbot qilamiz, Allohning vajhi bor, Allohning yadi bor deymiz. Sifat bu deymiz. Lekin ma'lumun bi aslihi. Asli ma'lum lug'at bo'lsa-da, mutashabihun bi wasfihi.
onun vasfını müteşabih deyimiz. Yani biz onu vasfıge kırışmayımız. Vasfı anı kat'i delilge süyenmeydi o. Sıfat vermeyimiz onge. Kol manış bizi kolumuzga okşagen, kız bizi kızımızga okşagen, cevarıhtan ibaret demeyimiz. Abdullah Zufar'ga okşap aldın Allah'ını adamga okşatvalamız demeyimiz. Haşevilik bu. وَلَا يَجُوزُ اِبْتَالُ الْأَصْلِ بِالْعَجْزِ عَنْ دَرْكِ الْوَصْفِ بِالْكَيْفِ Keyfiyetini tasavvur kılıçlıktan aciz bugen insan, onun aslını batıl kılıçlıkke mecburmez. Bana bu kaide karayın. İmam Bazdavi'nin kaideleri. Yusuf Davran'ı belini sindirip koyadigen kaide. Yusuf Davran'ı ve diyetiydi. Ahl-ı sünnet Buhari undoq dediler, Maturidiler, Kur'an sünnet delil bu miydi, akidede de iş yaptı, degenidi. Bazda bir unaka deme yaptılar. Maturidilerinin katta imamlarından, Fakhrul İslam namları var. Bu kişi ne diye yaptılar? Allah'ın sıfatlarını, kan değiligini tasavvur kılalmasligimiz, uşa sıfatlar yok deyişimizge sebep bu miydi? Çünkü o sıfatlar Kur'an'da, sünnette sabit durupdi. Kur'an'da sünnette sabit durgen sıfatlarını, onun keyfiyetini biz tasavvur kılalmayabiliriz. Şunun için o yok deyişimizde sebep bu miydi? İnnemâ dalletil mu'teziletu min hâzel vecih. Mu'tezileler meneşi vecihten adaşıp geçişti. Şu mevzuda adaşıştı. Onlar ayetti ki Allah'ın sıfatlarını tasavvur kılalmayabiliriz mi? Aklımız yetmeyapti mi tasavvurga? Demek bularının barchasini tavil qilamiz deyişti ular. Biz nima deymiz? Tasavvurga aklımız yetmegeni bilen Kur'an ve sünnette sabit bo'lgan sıfatlarını isbat qilamiz. Endi nima bo'ldi? Yusuf Davronning 6-ta dersi nima bo'ldi endi? Havoga gapirgan gap bo'lib qoldimi? Ummatdan uzr so'rashligi lozim bo'ldi, vojib bo'ldi. Diyanatı bursa, Allah subhanahu wa ta'ala'dan korksa, kıyamet günü de bu saval cevaplar rubarosundan çıkışlığını bilse, çıkıp uzur soruştuğu gerek. Uzur soruştuğu gerek. Bana maturidiler ispatla yaptı sıfatlarını. Fakat keyfiyetine kırışmayımız. Keyfiyetine kırışmasızlık, keyfiyetinin mutlak cinsine kırışmayımız. Yad dese kol, cariha demeyimiz. Yadını ispat kılamız, Allah'ın yadı deyimiz. Allah kolunu ispat kıldı, vacihini ispat kıldı, nefsini ispat kıldı deyimiz. Lekin onun keyfiyetini ne deyimiz? Bile keyf. Keyfiyet ispat kımeyimiz. Huddi bizni kolumuzga okşagen cariha demeyimiz. Allah'ın azaları bar, kolu bar, közü bar deyip ispat manası biz tasavvurdaki tasavvur bulan bu meydi. Bile keyf deyimiz. Mutezileler fe innahum raddul usule li cehlihim bis sifati alal vechil maqul. Ular asıllarını, yani Kur'an ve sünnette kelgen asıl matnlarını akıllariga doğru kelmeganligi uchun, yani akılları yetmegani uchun, cehaletge tushkanlari uchun ibtal qilishdi. Yok bu narsa deyişti. Yad degan sıfat yok Allah'ta deyişti. Hammasi ya kudret ya ki nimetge dalalet deyip tavil qilishdi. Bu joyda adashdi ular. Biz maturidiler demediğimiz yet Allah'ın sıfatı bile keyif, keyfiyeti yok deyimiz. Şemsul A'imme İmam Saraksi. İmam Saraksi'ni eşitkensiler. İmam Saraksi zamanasının müştehitlerden özleri oşi bugeller. Farğana'da yaşagallar. Farğana'ya oş şu regionlar bugen. Hanefi mezhebinin katta küçülü isimlerden bu kişi. Mabsut degan kitaplari bor. Hanafilarni o'sha zohir rivoyalarini sharhlaganlar. Sharhlaganda ham yoddan sharhlaganlar. U kishi o'sha davrlardagi bir amir iddasi chiqmasdan bir xotinni nikohlab oladi. Keyin bu kishidan so'rashganda iddasi chiqmagan xotin nikohlab bo'lmaydi, harom, zino deganlar. Keyin amir u kishini tazyiq qiladi. Tazyiq qilganda ham fatvo bermaydilar. Keyin katta bitta quduqni qazitib o'shatga qamaydi zindonga. Quduqda zindonda 11 yil menimcha vallohu alam 10 yil atrofida xullas
Ya 8 yıl mı ki? Şu atrafta. Bir de asinin yani. 3 yıl bile 10 yıl arası da. Kapket ediler. Zindanda. Şagırtlar her günü zindanda tepesine gelip imlaan yani kollarına kalem, kağıt alıp İmam Sarahsi'den Mabsut'un şarkını yazışadı. Yoddan. Zindanda durup yoddan Mabsut'un şarkını etkiler, yazgeller. Mabsut bor hazır. Yani Zahir Rıvaya. 6'ta kitabının hamasını şarkıla geller. Yoddan. Şuna kızat bu. İmam Sarahsi, Hanefilerinin akide bağrısı da hem küçülü isimlerden. Şu şahit ediler. وَأَهْلُ السُّنَّةِ وَالْجَمَاعَةِ أَثْبَتُوا مَا هُوَ الْأَصْلُ الْمَعْلُومِ بِالنَّصِّي Etibar kılın. İmam Sarahsini gəpləri. Yusuf Davran bradarım, eşdin. Sarahsini hem okuturin orada. Fakat salafilerini okuyuvergeniniz üçün tar dairada kap getkensiz. Sarahsi eyti yaptılar. Sarahsi. أَهْلُ السُّنَّةِ وَالْجَمَاعَةِ Yani biz, maturidiler, aşariler, ahl-ı hadis bugün, Ahl-i sünne cemaat Esbetu ma huvel aslul ma'lum bin nas Nas bilen sabit bulgen asli ma'lum sıfatlarını ispat kılamız Nas bilen sabit bulgen asli ma'lum bulgen sıfatlarını ispat kılamız diyettiler Sarahsi Bu ne demek gene? Kitab-ı sünnet maturidilerde akide uçun delilmez degen Yusuf Davran'ın gapını taçağını çıkardı bu gap Yusuf Davron'da insof bo'lsa, mana shu gaplari uchun uzr so'rash kerak chiqib. Mana nas bilan asli ma'lum bo'lgan sifatlarni isbot qilamiz. Ahli sunnamiz ya'ni Sarahsi Hanafilarning imomlaridan Maturidiy bu kishi. Isbot qilamiz. Ay bil ayatil qat'iyyati wad dalalatil yaqiniyyati. Demak, bu joyda zohir bilan nasning farqi chiqdi mana. Maturidiylarda ham chiqdi. Avval aytdik biz zohir az-zawahirul lati hiya urdatun lit-ta'wilat kalimasini o'qib ash'arilardan. Yusuf Davron Kitobus Sunnat ash'arilarda aqida uchun matn emas deb gapirib o'tib ketdi. Kitobus Sunnat ash'arilarda matn emas deb tarjima qildi zohirni. Zohir ta'vilga ehtiyoji bor bo'lgan matn u. Tavilge ihtiyacı bar bugün narsaniga kat'i hüküm çıkar bu miydi? Bunu hem de bir ittifak aytadı. Lekin bu joyda İmam Sarahsi aytibdilar ki, tavilning ihtiyacı bo'lmagan o'rinlardagi matnlarni isbot qilamiz. Va tawaqqafu fima huval mutashabihu va huval kayfiyya. Lekin mutashabih ma'nolarga tawaqquf qilamiz, to'xtaymiz, kirishmaymiz. Kayfiyyatini tortishmaymiz. Qo'lida, barmog'ida, istavoyida, arshining tepasiga o'tgan edi, osmonda turibdi, fissamo degani osmonda makon bilan turibdi degan kayfiyatlarga kirishmaymiz. Istavo alal arsh deymiz, fissamo deymiz, kayfiyatini makon berishlik, ya'ni kayfiyatning har qanday jihatlari, har qanday jinsini inkor qilamiz. Qalay, Maturidiylar kuchli ekanmi? yaxshi fahmlasangiz, yaxshi tushunsangiz. Maturidiylar bu ummatning sherlari bular. Ummatning rijollari, aqida masalasida bu ummatning haqiqiy sobit odamlari. Buni bilib qo'ying. Walam yujawizul ishtigola bi talabi zalika kayfiyatni talab qilishlikka mashg'ul bo'lmaymiz. Haddimizdan oshmaymiz. كما وصف الله به الراسخون في العلم امام سرخسي aytibdilar haliyam Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ilmda chuqur bo'lgan ilmni yaxshi egallagan rosiq bo'lgan zotlarni sifatlaganda aytdiki a'udhu billahi minash shaytonir rojim yaquluna amanna bihi kullum min indi robbina mutashabih oyatlar kelsa ma'nosi turli ma'nolarga ifoda qilishi biz kayfiyatiga aqlimiz yetmaydigan masalalarda kullum min inda robbina deydi ular ahli sunna xuddi shunda deydi Allohdan bular deyiladi yat kalimasi Allohdan keldimi keldi ma'nosi qanday mutashobih ma'nosi bugungi hashaviylar nima deydi yat kalimasi
mutashobih mas deyishadi. Muhkam deydi. Qo'l mana shu qo'l deydi. Allohga shu qo'lni isbot beramiz deydi. Biz tushungan qo'l Allohga isbot qilamiz deydi. Kayfiyatiga kirishmaymiz degani oldin jorihani ya'ni a'zoni isbot qilib olib, keyin kayfiyatiga kirishmaymiz deydi. Biz aytamizki, yo'q, a'zoni isbot qilmaymiz, sifatni isbot qilamiz. Farqimizni ko'ryapsizmi? Biz qo'lni a'zo sifatida Allohga isbot qilmaymiz, sifat deb isbot qilamiz. O'shanda kayfiyatiga kirishmaymiz degan gapimiz rost bo'ladi. Ular nima deyapti? Qo'lni qo'l deb isbot qilamiz, ya'ni bizni qo'limizga o'xshagan qo'l deb isbot qilamiz. Keyin kayfiyatiga kirishmaymiz deyapti. Bu gap bir-birini inkor qiladigan gap. Allohni osmonda deb isbot qilamiz deyapti, makon beramiz Allohga deyapti. Keyin kayfiyatiga kirishmaymiz deyapti. Biz aytamizki, yo'q, makon bermasdan Alloh fissamo dedi, osmonda dedi, fissamo dedi. Buni isbot qilamiz, makon jihatidan gapirmaymiz buni. Farqimizni ko'ryapsizlar, o'ta nozik farqlar, lekin shu gaplarni odamlar olib chiqib musulmonlarning boshini aylantirganligi uchun javob beryapmiz. Bo'lmasa shartmidi shu? Asl shart emas edi hozircha. Xalqimiz dinni o'rganib, aqidani o'rganib borib, o'zi tushunishi mumkin edi. So'rab olsa aytilardi. Lekin bular Maturidiylarni adashgan deyapti. Adashgan degan odamni ko'rsangiz, bittasi o'sha kimligi noma'lum ming'irlab yurgan, bittasi kashanda, yana bittasi jipiriq. Bularni gapi bilan aqidamizni nima qilaylik? Ha, biz ham shunaqa xato ekan deylikmi? Ana shoshiy degani nima deyapti? Johillar ham aytadiku, Alloh osmonda deb. Demak, Alloh osmonda ekan deydi. Aqidani isbot qilishi qarang. Johillar Alloh osmonda derkan, o'shanga osmonda emish. Nasroniylar ham Allohni osmonda deydi. Nasroniylar ham Allohni osmonda deydi. Fir'avn ham Allohni osmonda degan. U bilan isbot qilinmaydi. Biz ilm, nas, matn bilan Alloh taolo osmonda degan gapni Qur'oni Karimda sobit qildimi? O'sha matnga iymon keltiramiz. Alloh taolo sobit qildi. Lekin kayfiyatiga kirishmaymiz. Shu o'rinda avvalgi suhbatlarimda to'xtalaman, aytaman deb oldindan qasd qildimda, keyin jumlalar ichida esimdan chiqib qopti. Hozir o'rni kelganda aytib ketay. Alloh taolo osmonda deb buni isbot qilaman deb Yusuf Davron Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu ning otalari haqidagi hadisni keltirdi. Joriya hadisi bor Imom Muslimda fissamo degan ma'noda. U hadisning ma'lulini, illatini aytdik biz. Ya'ni u hadis sahih hadis rivoyat jihatidan. Diroyat ma'nosida aqidaga dalil bo'lmaydi u. Chunki aql doirasi, tushunchasi 5 yoshga kirib kirmagan cho'rining tushunchasi bilan butun islom ummatining aqidasi sobit bo'lmaydi. Uchunarlik. Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu ning otalari Husayn, sot bilan, sin bilan emas. Husayn emas, Husayn. Husaynga payg'ambar alayhisalom ya Husayn, kam ta'budil yawma ilahan deganlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam shuni keltirdi. Yusuf Davron doim shunga kelganda gapiraman deb esimdan chiqib ketib qopti. Aytib ketay, omonat bu ham. Sab'atan dedi. Sittatun fil ard va wahidun fis sama dedi. 7 ta ilohga ibodat qilaman. 6 tasi yerda, bittasi osmonda dedi. Mana shu hadisni keltirib, mana shu hadis Allohning osmonda ekanligiga dalil dedi. Vaholanki birodarlar, bu hadis zaif. Hadis zaif. Zaif hadisni aqidaga dalil qilib ko'rsatishyapti. Buni ham omonat sifatida bilib qo'yinglar. Ya'ni ular o'zlarining ishiga kelib qolsa, zaif hadisni ham dalil qilishavar ekan, ya'ni. Lekin biz fiqh masalalarida, fiqhda zaifning targ'ib, tarhibda zaifning o'rni bor. Dalillarni keltirsak, bu zaif bu. Bu zaif deb otishadi. Aqidada Alloh osmonda degan gapini isbotlash uchun bu zaif hadisni keltirishyapti. Qalay? Qoyil misiz bularni uslubiga? Ko'zingizni oching birodarlar. Diningizni kimdan olayotganingizga qarang. Hazil gap emas bu. Demak, biz ahli sunna val jamoa, Imom Saraxsiy aytibdilarki, o'sha Qur'onda Alloh sifatlagan
ilmda chuqur ketgan, ya'ni ilmda rosiq bo'lgan, ishonchli bo'lgan zotlarning yo'lidan yuramiz. Kullun min inda robbina deymiz. Mutashabih oyat haqidagi oyatning davomi bu. Mutashabih oyatlar haqida ilmli odamlar nima deydi? Alloh isbot qildi, isbot qilamiz. Kayfiyatga kirishmaymiz. Kullun min inda robbina deymiz. Va ma yadhakkaru illa ulul albab. Faqat ulul albob aql egalarigina bundan eslatma oladilar degan oyat kalima. Hadis shariflarda ham Ali al-Qori keltiryaptilar. Shunga o'xshagan rivoyatlar ko'p. Iboralari mutashobih. Iboralarda mutashobih ma'nolar bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Innalloha xalaqa adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard va ajinatil bilmiyahil muxtalifa va sawwahu va nafaqa fihi ruh fa sara hayvanan hassasan ba'da an kana jamada." Alloh subhanahu va taolo. Alloh subhanahu va taolo. Bu uchib qoldi uni. Ixboring. Alloh subhanahu va taolo yerning barcha joylaridan ya'ni bir kaft, bir kaft, bir chimdim, bir chimdim qobada degani qobzatun qabz bu kaft degani. Oldi va uni turli suvlar bilan, suyuqliklar bilan xamir qildi. Keyin uni yasadi, ya'ni savvahu tekisladi. Odam suratiga keltirdi. Va nafaqa fihi ruh. Keyin o'sha sopolga ruh pufladi. Fasara hayvanan hassasan. Keyin hissiyoti bor jonliqqa, jonliqqa aylandi odam. Ba'da ankana jamadan oldin jamot edi. Ya'ni toshdan iborat edi. Bu hadis Kanzul Ummolda keltirgan ekanlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan Imom Muslimda ham qilingan rivoyat bor. Payg'ambar alayhi salom aytadilarki, "Inna quluba bani adam kulliha bayna isba'ayn min asabi'ir rahman ka qalbin wahidin yusarrifuhu kayfa yasha." Alloh subhanahu va taoloning rahmanning barmoqlaridan ikki barmoq orasida barcha bani odamning qalbi joylashgan. Alloh taolo ularni bitta qalbdek xohlagan tarafga aylantirib turadi degan hadislar. Bunga o'xshagan hadislar ko'p. Jahannam haqida bor hadis bor. Jahannamga odamlarni tashalaveradi, tashalaveradi. Oxiro jahannamdan so'raladi. Qur'onda ham bor. Halim talata deydi Alloh taolo. To'ldingmi deydi. Desa jahannam halmin mazid deydi. Yana bormi deydi. Yana bormi? Menga sig'avoradi deydi. Shunda payg'ambar alayhi salatu vassalom, bu ham Kanzul Ummolda kelgan ekan hadis. Hatta yada'a fiha robbul izza qadamahu. Hatto jahannamning ustiga o'zining qadamini qo'yadi Alloh taolo degan hadis. Qadam bu ham sifat, Alloh taoloning sifatlaridan bir sifat. Sahih hadislarda kelyaptimi? Imom Muslimda qabz keldimi? Barmoq keldimi? Bular hammasi sifatlar, lekin mutashobih sifatlar. Hadisda qanday kelsa isbot qilamiz, kayfiyatiga kirishmaymiz. Ya'ni qadam deganda qadamni isbot qila olmaymiz, qadam sifatini isbot qilamiz. Farqimizni bilib olinglar. Bu mana bu shoshi, toshi, moshilardan farqimizni bilib olinglar. Ular qadamni isbot qiladi, osmonda o'tiribdi deydi. Qo'lni isbot qiladi. Keyin kayfiyatiga kirishmaymiz deydi. Bu yolg'on. Qana qilib kayfiyatni shakllantirib olyapsiz-da kayfiyatga kirishmaymiz. Nima degan u? Noto'g'ri bu. Bular o'sha mujassimalikdan ta'sirlangan gaplar. Xo'p. Endi bu joyda ko'p tafsilotlar bor. O'sha hadislarda kelgan narsalarni, ya'ni sifatlarni isbot qilamiz. Xullas, umumiy xulosa shu. Imom Malik rahimahullohning oldilariga kelib bir kishi so'raganda ajoyib javob berganlari kelgan. Ni'ma ma qala al-imam Malik haythu su'ila an zalika al-istiva. Istivo masalasi to'g'risida bir odam kelib Imom Malikdan so'raganda naqadar ajoyib javob berdilar. Al-istiva ma'lum val-kayf majhul va su'al anhu bid'a val-iman bihi wajib.
İstiva ma'lum. Bunu özü keyfiyeti başka çarak. El istiva gayrı mechul ve keyf gayrı ma'kul ve sual anhu bid'a deyirler. İstiva gayrı mechul. Yani istivanın lügatı mechulmez. Hamma biladi bunu. Arap dilini bilgen, Arap salikasidagi odam hammasi istivo nima desa biladi, uni tushunadi. Bir necha ma'nolari bor lug'at bu. Buni sabit qilamiz. Qur'onda Alloh taolo sabit dedimi, sabit qilamiz. Lekin kayfiyati g'ayri ma'qul. Aql bilan kayfiyatini topib bo'lmaydi buni. Bu ma'noda savol berish bid'at. Bunday masalalarga iymon keltirish vojib dedilar. Mana shu salafning tariqasi. Bu aslan. Eng salomat yo'l shu, deyaptilar Ali al-Qori. Muhammad al-Hanafiy nomini qo'yib olgan, Hanafiylikka deyarli aloqasi bo'lmagan bir bola profil bor, aytayaptiki, ikkita barmoq deganingizda barmoqni ko'rsatdingiz-ku. O'sha Yusuf Davronga o'xshaganning aldov kompaniyalarining tuzog'iga tushib, Allohni osmonda o'tiribdi, deyapsizlar. Allohni osmonga o'tkizib qo'ygandek o'zingizlar, keyin kayfiyatga kirishmaymiz, deyapsizlar. Allohning ikkita barmog'i deganda barmog'ni isbot qilib olib, ikkita barmoq deb. Keyin kayfiyatga kirishmaymiz, deyapsizlar. Barmog'ni isbot qilish xato o'zi. Isbot barmoqda bas. Isbot barmoqni sifat sifatida isbot qilish. Hadisda keldi, Qur'onda keldi. Var-rasikhuna fil ilmi yaquluna kullun min inda robbina. Rabbimizdan keldi. Nabi alayhi salatu vesselam ham vahiydan gapiradilar bunaqa gaplarni. Bularni isbot qilamiz. Farqimizni bilyapsizmi? Xashaviy aka yoki uka. Farqimiz shunda. Shuni yaxshilab bilib oling. Keyin kitob o'qiganda Maturidiylardan ham o'qinglar. Yusuf Davron biratishgani gapiga aldanmanglar. Xashaviylik, xashaviylik, salafiylik bilan o'qiyapsizlar sizlar. Maturidiyni mana turibmiz qarshisida, sizlarni qarshilarda turibmiz. Maturidiylarni himoya qilib qilish uchun matnlarni ko'tarib turibmiz, mana. Turibmiz ko'tarib. Bir tomonga darvozani qo'yib olib, to'pni tepa vermanglar. Insof bo'lsin, sizlarga ham tepaylik bir ikki. Har tepkanimiz gol uramiz biz. Javob beraman shu gapimga. Bir tomonga faqat o'zingizlarning gapingizni qo'yib olasizlar, ikkinchi tomonda javob beradigan odam yo'q, mazaykana dunyolarni topib olasizlar sizlar. Javobingizni olasizlar. Men qayta-qayta ta'kidladim. Zavohirga ma'no aytsin Yusuf Davron, kitob va sunnat deb mutlaq gapirmasin. Kitob va sunnatning mutlaq ma'nosi emas zavohir. Zavohir nasdan boshqa narsa. Uni o'qisin bizni matnlardan. Maturidiylar nima deydi zavohirga? Uni o'qisin oldin. Salafiylar aytgan gap bilan aldamasin. Demak, bugungi darsimiz deyarli shundan iborat, birodarlar. Inshaalloh kelasi darsimizda Alloh subhanahu va taolo narsalarni yaratganligi to'g'risidagi jumlaga keldik. Hozir tafsilotlarini deyarli men o'zbekcha gapirganimda deyarli aksarini gapirib o'tdim. Ali al-Qoriyning matnlarini boshidan oxirigacha ya'ni to'la to'kis tarjima qilmayapman. Nimaga? Chunki ba'zi masalalar bor. Mutazilalarni to'la to'kis o'rganmasdan turib, u matnlarni o'rtaga tashlashlik o'sha qarshingizda darvozasi yo'q, ya'ni darvoza qo'yilmagan tomonga koptoq tepgandek bo'lib qoladi. Qarshimizda mutazila chiqsin, matnlarni qaytadan o'qiymiz inshaalloh, umrimiz yetsa biz, bo'lmasa bizdan keyingi bu din yo'lida ilm o'qib o'rganganlar buni javobini beradi. Demak, birodarlar, umumiy xulosa shu. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yat, ayin, nafs kabi jumlalarni o'ziga nisbat berdi. Valitusna'a ala ayni dedi. Ko'zimda dedi. O'ziga nisbat berdi. Fa innaka bi ayunina dedi. Ayinni bitta zikr qilgani ham bor, ko'zim deb. Ko'zlarimiz degani ham bor, jam. Bularni barchasini nima deymiz? Salafning ya'ni
hadis mazhabining, hambali mazhabining aqidasiga ko'ra isbot qilamiz. Bu isbot, isbot. Maturidiy ash'arilarda ham sobit. Nima uchun? Matnda keldi. Qur'onda, hadisda keldi. Lekin kayfiyatiga kirishmaymiz. Mana shu o'rinda kelishib olishimiz kerak. Kayfiyatiga kirishmaslik qanday bo'ladi? Bila kayf, bila degandagi bo jor bilan lom alohida kelishligi kafning jinsiyatiga aloqador. Kayfiyatning har qanday ko'rinishiga kirishmaymiz degani. U nima degani? Allohga qo'lni a'zo sifatida isbot qila olmaymiz degani. Qo'l haqida kelgan oyatlarni iymon keltirdik deymiz. Istavo haqidagi oyatlarga iymon keltirdik deymiz. Fissamo haqidagi oyatlarga iymon keltirdik deymiz. Lekin mana bu oyatga ko'ra Alloh taolo osmonda o'tiribdi demaymiz. Xashaviylar bugungi kunning xashaviylari bilan farqimiz nima deykan? Ular aytayaptiki, fissamo deganda osmonda o'tiribdi deymiz. Qanday o'tiribdi desa, kayfiyatiga kirishmaymiz deyapti. Bu jumla noto'g'ri jumla. Osmonda o'tiribdi deb kayfiyatga kirishi bo'ldi ular. Maturidiylar nima deydi? Fissamoni isbot qilamiz, bila makon deymiz. Ya'ni makon jihatidan, makon ham bir kayfiyat u. Makon jihatidan demaymiz. O'ziga loyiq bo'lgan fissamo deymiz. O'ziga loyiq favqiyat deymiz. Tushunarliga, inshaalloh bugungi suhbatimiz xulosasi shundan iborat. Darsni orasida Muhammad al-Hashaviy asli Hanafi deb notor yozibdi. Muhammad al-Hashaviy degan profil qo'lingizni mundoq qildingiz-u, barmoq o'zbek tilida bu ikkita barmoq degani Alloh taolada ham xuddi shunaqa ikkita barmoq ku demoqchi. A'zo ku deyapti. A'zo bu. A'zo lug'at ma'nosida a'zo, Allohga bergan sifat ma'nosida a'zo emas u. Allohning ikkita barmog'i bor deb a'zo isbot qilmaymiz. Barmoq sifat deb isbot qilamiz. Mana shu farqini bildiraylik. Dedik. Subhanaka Allohumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.